zortaga chiqib dumbani o'ynatib o'nga tushib berayda qor aka ha воше deyiz bizga bo'lgan hurmat tamom bo'ladida sizni ham sizni ham hurmatingiz shunaqada man misol erkak sifati bor bolalarni man hurmat qilaman qizig'i yo'q uni moshinasi bormi yo'qmi boymi kambag'almi o'g'il bola jiddiy ibodati bor qanaqadir gapida turadigan bola bo'lsa bo'ldi bizga oshna u o'n yettiga kirganmi yigirma to'qqizga kirganmi qahrlimi yoki afrikalikmi qizig'i yo'q bizga yaxshi odam bo'lsa bo'ldi oshna bo'lib yurilaveradi bugun biz musulmonlar shu islomimizdagi erkak kishi qandoq bo'ladi ayol kishi qandoq bo'ladi erni va xotinni vazifa burchlari nima dadani va onani burchlari nima bolani burchi nima shular haqida unutib qo'yapmizda shuning uchun hayotimizda ko'p muammoga ko'p yo'liqyapmiz hamma narsa o'zini ishini qilmasa shu bino ham o'n ustunligini qilmasinda og'an edi bu bino er erligini qilmasa xotin xotinligini qilmasa bu oila xuddi binoga o'xshaydi şey. doim qarab nazorat qilib yasantirib remont qilib olib yursangiz uy mustahkam bino mustahkam turgandek oilani ham ta'mirlab turish kerak qarab turish kerak masalan ayol kishi mehrni gadosi bo'ladi shirin so'zni gadosi bo'ladi ayol kishi padarkani yaxshi ko'radi endi bunday o'ylasangiz eri shirin so'zlik bilan gapirmasa mehr bermasa подарка bermasa u xotin bechora qayerdan oladi пadarka kim bilan romantika qilib o'tiradi kim bilan mana ayting islomda romantika bor u rasululloh davrlarda o'zi sunnatdan beri oshu islom paydo bo'lganda bor rasululloh alayhissalom qo'llari bilan ayollarga taom yedirardilar shu romantika bo'lmaydimi bu, bu ha bir bugun tizzalab uziy berishlikni romantika lo'xlikni romantika deyapti u lo'xliku u harbliku u lattavoshliku ko'pchilik ichida qiz bolaga tizzalaydi agar chumoq bo'lmasa tizzalab bundaqa qilib bir narsalar qilib romantika pardani ichida bo'ladi u tizzalashlar deymanki pardaniichia tizzalar uzib vermanglaru yani end deymanda o'zi islomni romantikasi eng zo'ri faqat bu pardani ortida bo'lganligi uchun ko'p yoshlar bilmaganligi uchun tushunmayapti buni yevropa g'arb shuni shunday откровенны qilibordi juda ko'pchilik shunga taqlid qilib yubordida mana orqaga gul otishlar qayerdan kelgan